Ikki xonali 90 kvadrat легендарский обкомский uylardan Buxoroni qoq markazi. Mana bu Buxoro savdo majmuamiz orqasidagi ikkita обкомский легендарный дом lardan обзор qilamiz. Narxi 45 ming dollar va albatta зазор chasi нормальный bor. Обой lari свежий, нормальный turibdi. Remontlari, спальный. 90 kvadrat umumiy maydoni, 4-qavat. Xo'p, kirib kelish eshigi bizaga прихожий zona, zal. Mana shunaqa zal. Remontlari o'rtacha, средний, azizlar, zo'r turibdi. Отопления lari hammasi bor. Xo'p. Санузел va hojatxonasi раздельный. Mana bunaqa eshikcha qilganlar, akfa balkonga chiqish. Xo'p. Hojatxona раздельный. Так, Ирина Васильевна. Xo'p. Mana bu yerga, azizlar, кухня zonasi, plan bo'yicha кухня, кухня ni balkonga chiqarilgan. Katta balkoni ham bor. Bu детский yo nima qilgan, kabinet qilganlar o'zlari va oshxonani balkonga chiqarilganlar. Mana bunaqa katta balkon, azizlar. Ikki xonali 90 kvadrat.